Hammaga salom do'stlar, bugun sizlar bilan Breaker. Bugungi videoda biz shu to'siqli olamda video chiqaramiz. Qani bo'lmasam, let's go. Bum, pish, bum. Daraxtlarni chiqizib like bo'lamiz. Like bosamiz ham obuna bo'lamiz. 400 ta bo'lganimizga rahmat. Endi esa maqsadimiz 500 ta bo'lish. 500 ta bo'lganimizdan keyin do'stlar, bitta o'tayam qiziq o'yinda video olaman. O'yinni rosa qidirib topib olaman. Nomini bilaman. U 500 ta bo'lganimizdan keyin chiqadi. O'tayam qiziq o'yin. Qanaqa o'yinligini kommentda yozib qoldiringlar. O'sha ham savol, ya'ni ikkita savolim bor. Hop, Messidan oldin o'yinni kim kiygan ham, Realmi yoki Barsa, o'shani ham yozib qoldiringlar. Do'stlar, ikkinchi daraxt ham ko'raman, aytgunimgacha. Mana uni mana ko'rib turamiz. Mana aka. Bundoq qilamiz. Do'yinni qo'lamiz. Va tosh chiqadi. Xo'sh do'stlar. Tez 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 tez. Maydon chunki bugun ko'rib turishim kerak. O do'stlar, temir. Ye baby. Demak, konga yana to'shamiz. Temir ko'pga o'xshaydi. Qani, bop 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 bop. Bop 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 bop. Hop. Endi pastga tushamiz. Like bosib obuna bo'lamiz. Maqsad har doimgidek 500 ta bo'lish. Yana shart o'zi o'rtana bo'ladi kommentda do'stlar. O'sha shartni bitta yozasizlar, shunday kommentga qaraman, ko'raman, bajaraman, ketaman, qo'yaman, bo'ldi. Keyin like bosib obuna bo'lasizlar do'stlar. 400 ta bo'lgandan keyin mana chiqazamiz dedik. To'sig'li olamda chiqazib, ikkinchi qismda winner qo'yish like desangiz like va obuna. Hop do'stlar. Bajan, bajan. Ana. Ushbu bor. Mol sen ham o'ylasan. To'siqli olamga agar ishonmayotgan bo'lsan, ana mana. Mana bu yerga o'tib bo'lmaydi. Mana o'tib bo'lmaydi, yuritdim, mana o'tib bo'lmaydi. Ishonmaganlar uchun mana ko'rsatib berdik. Hop, birinchi qismda maqsad uy qurish. O'sha uy qurishga daraxtlar chopdim. Lekin bunaqa daraxtlar albatta uy qurishga arzimaydi. Bu o'zimga edi xolos. O'zimga boshqacha istam chopaman. Do'stlar, o'qidan quraymi yoki mana bunaqa qo'residan tanlang. Hop, davay bo'lmasam qo'resi taqilaveraylik. Hop, qanday olg'a. Hop, hop. Endi buni like bosinglar. Qanaqa video o'lishimni yozib qoldiringlar. O'chikkan duxorimimga mana so'nggi. Hop, achchiqim tushmasdan oldin uy qurish kerak. Mana, mana, mana. Hop, mana 29 ta bo'pti. Bir stak chopsa yetadi. Do'stlar, tez-tez uy qurish kerak. Bum. Xo'sh, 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 xo'sh. Maktabga ketadigan paytim ham bo'lyapti. O'shanga shu paytda tezda video o'ldiman. Like bosib obuna bo'linglar. Shunaqa kontentlar chiqganiga. Bunaqa kontentlar menimcha hali hech kimda chiqqani yo'q. Yo chiqqanmi do'stlar, yozib qoldiring. Hop, bale. Meni bilan o'ynashimni xohlasanglar, like va obuna. Atigi 5 ta dona like qo'shib bersanglar, winner bilan o'ynaymiz. Yo, endi maqsad kattaroq bo'ldi-ku, shunga 10 ta qo'shib bersa, yana winner bilan o'ynaymiz 10 ta. U kam xolos-ku, kam, do'stlar. O'zi 10 ta layk вообще kam. Biz 10 ta obuna, 10 ta obuna. Kommentlar yozing, layk va obuna. Уже bir stak bo'pti-ku, sizlarga gapirayotganimdan hatto bilmay qo'yapman. Do'stlar, qayerga quraveramiz? Да, xuna quraveramiz gurlan yoniga. Chiroyli chiqadi. Mana mashina. Suv ham bor unda. Do'stlar, sizlarga savol. Qanaqa o'yin o'ynagansiz? O'sha o'yinlarni yozib qoldiring. Bo'pti, atigi 30 ta layk qilib bersang, 30 ta obuna qilib bersangni, aytgan o'sha чётки o'yinimni o'ynayman. Atigi 30 dona layk, 30 dona. И do'stlar, bo'laveradi. Bo'p, bo'p, bo'p. Yaxshi, mashina bo'ladi. Mana o'zgaramiz ekan. Ikkinchi qismga agar winner qo'shishimizni xohlasangni, atigi 10 ta laykka tez yig'ingni. Chunki ikkinchi qism bir kundan keyin chiqadi, yo 2 kundan keyin. O'shanga tez-tez bo'linglar. 10 ta layk, 10 ta obuna. Bo'p, bo'p, bo'p. Bo'p. Bo'laveradi. Yaxshi, mana eshigini oxirida quraveramiz. Agar 5 talik bo'lsa 4 to'rtdanmi? Hop, 3 ta bo'ldi. Hop, mana mashincha bo'lar ekan. Do'stlar, tezda qurib tashlaymiz, chunki qorong'i tushib qoladi. Qorong'i nima, kechqurun. Tezda qilishimiz kerak, yotoqga jo'nglar bittayam yo'q. Tezda qurib yuboramiz, давай, bolalar. Do'stlar, layk bosib obuna bo'lamiz. Va winner bilan o'ynaymiz. 30 ta obunadan keyin o'sha bitta чётки o'yin chiqazaman. Horror o'yin chiqazaymi? Bitta Roblox degan o'yinda ha yoki yo'q deb yozib qoldiring. Do'stlar, o'yinimiz sal qisqaroq bo'ladi. Bom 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 bom. Ana. Hop, do'stlar. Bop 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 bop. Mana, mana. Mana va mana. Mana va mana. Mana va mana. Bop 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 bop. Kechirasizlar, xato qo'yib qo'ydim. Robloxda horror o'yin chiqazammi? Robloxda horror o'yin chiqazammi, yo'qmi? Kommentda yozib qoldiring. Roblox o'yinini kim bilmasa, uni aytaman. Uni parolni yozib kirish kerak. Parolni yozib kirgandan keyin xohlagan o'yiningizni yozasiz. Minecraftdan bor, lekin qo'lni tez ochadi. Do'stlar, Minecraftdan bor ichida. Roblox o'yinini kim o'ynab ko'rgan bo'lsa, kommentda yozib qoldirsin. Hop, hop, ana tomon bitdi уже. Факел yo'q, факел. Maniga mana qo'yib qo'yamiz. Maniga esa mana buni. Va taxta solmaymizmi nahotki? Ey la'nati, la'nati. Mana, hop. 64 ta taxtamiz bor ekan-ku, la'nati. Mayli. Mana mashina eshigini ochamiz. Mana unga aytgancha, maniga mana va yana daraxt chopib kelish kerak. Do'stlar, qachon tushdi? Do'stlar, tez-tez uy bitirish kerak. Hop. Eshikni kengroq qurib tashlaymiz. Qani taxtalikda tez-tez. Layk bosib obuna bo'linglar. Sizlardan iltimos so'rayman. Bitta o'q негр tugmachani bosish qiyin emas-ku. Ham pulli emas, tekinga. Shunaqa kontentlar kimda bor, aytingchi, kontentlar shunaqasi kimda bor? Hech kimda yo'q. O'shanga layk bosib obuna bo'ling. Bo'ldi, bular kerak emas. Sindirish kerak endi bilan. O'zi moblar paydo bo'lib bo'lmasam bam bam qilib tashlaydi. Факел. Bo'p, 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 bo'p. Mana. Endi tezda mana buni sindiramiz. Va polni qilib qo'ysa, uyimiz bitdi. Xo'p, hamma savollarim esingizda qolsin. Messidan oldin uni kim kiygan? Ham Real yoki Barsa? Yana bitta savol. Xo'p. U savol boshqa yo'q. Bum, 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 bum. Layk bosib obuna bo'linglar. Video chiqish uchun 10 ta. Agar yangi videomiz, ya'ni чётки o'yinda chiqishini yozib qoldiring. Yo Robloxda ham chiqazaymi? Robloxda chiqazing deganlar obuna, Winner bilan mana shunda like, yana birorta o'yinda chiqazing desangiz, kommentga yozib qoldiring. Birorta boshqa o'yinda. Va уже, do'stlar, верстак ka mana bu yerga qo'yamiz. Undan keyin pechkani bu yerga qo'yamiz. Eshikni yasab qo'ysak. Bo'p, bo'p. Endi sandiqni yasaymiz. Hop, bo'p, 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 bo'p. Endi kerak emas narsalarni qo'yamiz. Hop, bo'p, bo'p. Mana uni o'lib. Ya böyle tursin. Hop, hop, hop. Hop, hammaga xayr bo'ldi. Video shu joyda tugaydi. Ikkinchi qismda like va obuna, 10 ta obunaga Winner bilan hammaga xayr bo'ldi.